Nexia 2 ishqibozlariga, mana sizlarga 2015 yili yangiroqni oqtardi, jigarim. So'radingiz, mana sizga topib qo'ydim. 2015, rangi qalbingizda oppoq. Narxini bitta nima deysiz? 3800 dollarga bo'lsa, mazami? 2015 tayyor, metan gazlar, to'rtta yaxshi balon, круговой тонировка lar qilib qo'yish, чётко ekan. Yurishlari ham asal ekan, lekin mashinani o'zi turishi ham gapirib turibdi. Narxini сразу boshidan aytib o'tyapman sizga. 3800 dollarga 2015 yil Nexia 2, Qo'qon shaharda mashinasi. Salon, balon, hamma yo'g'i аккуратный, чётко qarab minilgan mashina. Xudo xohlasa kelasiz, ko'rasiz, vash mashina yoqib qoladi, olib ketsangiz bo'ladi. Bitta подъёбка qilib sepib olgan ekan, tomlari родной ekan, bag'lari bitta подъёбка qilib sepilgan mashina ekan. 290 ming dedingizmi, aka, пробег ini? Mashina lyuks, gidravlika, без konditsioner. Ha, yoqib qo'yish как раз 290 ming пробег da ekan. Magnitofonlar заводской, штатный turibdi o'ziniki. Xo'p, salonlarni ham аккуратный turibdi, juda yomon emas holati. Magnitofonlari o'zini o'sha штатный magnitofonlari turibdi ekan. Bagajdan bitta ko'rsataman sizga hozir. Ochilib yopilishlari, регулировка lari. Bitta bagaj bosib yuboring. Hamma Nexia qatori bunda ham o'sha kasalliklari bor ekan. General доверенность lar ham berilar ekan. Agar nimalar qo'ydingizmi, aka, yangi amortizatorlar? Yangi amortizatorlar qo'yib qo'ydik. Ey, gap yo'q. Hali endi aytavdingiz, ishonmadim, o'sha nimalarni turibdi ekan o'zida. Holatlari yaxshi turibdi. Xudo xohlasa kelasizlar, ko'rasizlar, tekshirasizlar, ma'qul kelgan bo'lsa, olib ketsalaring ham bo'ladi. Подъёбка sepilgan mashina, tekshirib olasizlar. Bag'larni bitta yaxshilab tozalab, nima qilib yuborilsa, xudo xohlasa bo'ladi. Aka, buni qanchadan beri minib yuribsiz? Akalar, buni qanchadan beri minib yuribsizlar? 4 oy bo'ldi. 4-5 oy bo'ldi. Nima, yurish turish qismlari zo'r. Motor, ходовой, коробка, yog' pog' yeyish, nima narsalar yo'q. Gap yo'q. Barter ham yo'q, aka, bunga. Barter ham yo'q. Faqat naqd pulga 3800 sotish kerak. Bo'ldi, gap yo'q. Qo'qon shahrining mashinasi, kelsalaring ko'rib olishlaring mumkin. Gibrid motor. Motorni aksiyada ochmadim. Mayli, ochmay ko'rsataman bitta hozir. So'raysiz shuni ham yoki baribir nimalar yozish mumkin negativlar. Ochmadi, ko'rsatmadi deb a. Egalariga telefon qilib so'rab, yana qanaqa qo'shimcha ma'lumotlari bo'lsa olishlaring mumkin. Metan gaz, gidravlika, akkumulyator bitta yaxshilab yuborilsa bo'ldi ekan. 2015 yil. Jigarlar, ma'qul kelgan bo'lsa bosib yuboramiz.